Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Gapiramiz, faqat videodan keyin ham muhokama qilmaymiz. Bolani jinsini so'raysiz, bilmayman deb aldab kelamanu, lekin aslida bilardim. Nima? Muhokama qilmaymiz. Man, bilasizmi, har doim, masalan, ishdan qaytayotganimda siz menga telefon qilasiz, kelyapsizmi deganingizda, man ishda bo'lmasdim, bilardimi deysiz. What? Muhokama qilmaysizlar. Muhokama qilmaymiz dedingiz. Yo'q, nima shuni Bo'ldimi? muhokama? Yo'q. Ojon aytdilar, borib kelaversam bo'larkan, borib kelsam maylimi deymanu. O'shanda o'zingiz so'ramasdingiz. O'shanda yo'q, o'zi yo'q, so'rayardim, lekin aslida anaqa nima edi, siz ruxsat berishingiz uchun Ojonni qo'shardim. Bilardimi? Mayli, muhokama qilish shart emas. Bilasizmi, ovqat qilganingizda, masalan, hammamiz shirin deymiz-ku, aslida shirin bo'lmaydi. Gapiramiz, muhokama qilmaymiz. Hazil ko'p. Kechqurun мойка ga chiqib ketardizu, kechroq kelib qolsangiz, oyimga aytmang derdizu. Man O'sha payt ojon telefon qilib qo'ygan bo'lsalar, lekin man o'zim aytgan bo'lardim. Bilardim. Muhokama qilmaymiz. Bilardim, man endi chiqib ketayotganimda сразу ojon qilishardi. Siz mani Muhokama. chiqib qo'yardingiz сразу ojon. Muhokama. Bilardimmi? Bo'ldi, bo'ldi, endi sani gunohing. Voy, shuncha narsalar bilyapman, to'g'risi. Hali yana masalan.